Ассалому алейкум, урматтуу Тез Кеч каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн 2022-жылдын 29-январь болуп калды. Биз Баткен шаарындагы мамлазарга келдик меке туугандар. Азыр бул жерде кой, эчки балаларынын кененирээк маалымат алып көрсөтөбүз. Каналдан алыстабай, биз менен бирге болуп туруңуздар. Эчкилерден баштайлы биринчи, анан койлорго өтөбүз. Серке ага? Канчадан болуп атат бул пулдары? Бул 10 болду, алынды. Бербедиңиз 10 миңге, а? Кетти ол. 10 миңге кетиптир, а? 10 миңге сатылыптыр ушул серке. Мунусу канча болуп атат? 7,5. 7,5 миң, а? 7,5 миң сом экен. Мына кичинечи мына? 5,5. 5,5 миң сом экен, а? 5,5 миң сом экен. Мынакей, бүгүнкү мал базардагы бааларды аз көрсөтөбүз. Канча эле айтың? Сатылдыбы ака? Сатылдыбы? Канчага кетти? 5400. 5400 сом экен, а? 5400 сом ушул сатылыптыр. Бул канча болду? 5400. Мына улактар көрөйлүчү. Жакшы. Улактар канчадан болуп атат экен? 3000ден болуп атат мына. Базар канча кылып кетти? Базар 2800. 3000 болсо бересиз. 3000 3000ден болсо бересиз. А, муну сатылды 2,5 миңге, а? А, бул 2,5 миңге сатылыптыр. Каяктан келди булар? Баткен. Баткен өздөрүнөн экен. Эчкилер канчадан болуп атат экен булар? У нас 47 oldu, 37 oldu. Tahir, bularni 47 bo'ldi dedingmi? 4300 beraman bularni. 4700 сом болуп тур ушул эчки. 4700 сом. Наркы ичинде турганы 3700 сом. Ha, 4700. Канча? 3800. Бериңе. Ya kichine demasdan bor deng. Tamam, ber onu ber. Канча болду экен бул? Бар барака деп. Соода боло элекпи? Канча деп атасыз өзүңүз? Болсо нону жок дебесең, бер. 13 000 сом экен. Hem dangalga niyat qo'ldan Bering, ber, ber. Ber. Do'stluqqa da ber. Sen ham 100 so'm, 200 so'm qo'y. Ancha ketaman. Bering endi. Shuni oling, keng ekan. Qancha? Bor. Bor de, bor de, bor de. Bor degan bu yoqqa, ber 3 ta bor. Qancha? Nima deb edim? 3800 сом экен. Yo'q, bilmaydi. Yeni канча экен экен, yeni ola? Yeni ola 5. Базар канча кылды? Кылган жок. Кылбадыбы? 5ке келсе беребиз. 5ке келсе берет экен. Канча болуп атат экен улак сатасыз? 5400 сатат. 5400? Экөөнүбү? Экөөнү 5400 сом экен. Бири така, бири ыргач. Бири така, бири ыргач. 5400 сом соза. Qayda Бул жерде канчадан экен мына чоңдору? О, соода кылган. Канчадан кылып атат? 20дан. 20дан? 20данбы? 20 миң сомдон экен. О, кичине козулар, кичине козулар. 20 экен бу. Мынау Энеси эгизек. Ha, эгизекпи? Энеси менен окшойт 20. Окшойт 20 экен, үчөө. Ушул эки козу энеси менен 20 миң сом экен. 20-25 деп атабыз. Сурады. Булар боғоз. Боғоз, ha. Парадный окшойт да онун, а? Романский. Романский экен да. 20-25. Кимиси 25? Кочкору 25. Кочкору 25. Беребиз. Кочкору 25 миң сом экен. Түшүп берет экен. Бул эмне деген мал экен? Мына койлорду көрөйүнчү канчадан болуп атат. Бул жакта соода да болуп атат. Мына кой сурайын. Бул пулу канча болду эке? 10 миң болду. Бербедиңиз 10 миңге. 10 миң сомго берип отур ушул. Каяктан келди бул? Баткен өздөрү эле, а? Баткен өздөрү экен. Кочкор канча экен эке кочкор пулу? 17. 17 миң сом, а? Канчага бересиз болуш? 18ге беребиз. 18ге болду. 18 миңге берет экен. Мына койлор караңыздар. Пулдар канчадан болуп атат, аке? Базар кыла элек. Базар кыла элек, а? Канча атасыз өзүңүз? Чагыңыз? 10 деп турабыз. 10, а? 10 миң сомдон экен.